Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hop, birodarlar, Muruvvat 20 Andijon guruhimizning kuruluş işleri bo'yicha tanlagan joylarga keldik. Mana shu joy kengligi 12 metr, uzoqligi 24 metrlik joyga 25 ta taxminan xonadon, 27 ta uy qurilyapti. Bu uylarni 6 qavatli dom shaklida quriladi. Mana bu joyda proyektlar alohida amalga oshirilyapti ekan. Xullas, bu birinchi etajda do'kon bo'ladi, qabulxona bo'ladi, birinchi etajning ko'rinishi. Domlar, bu mana zinalari. Bunda anaqa bo'ladimi? Lift? Lift bo'ladi, mana o'rtada lift bor. Lift o'rtada, zinalari xullas birinchi etajı bu. Keyin mana shunga o'xshagan ikkinchi etaj, uchinchi, oltinchi etajgacha shunaqa domlar tashkil qilingan. Hammasi bo'lib 27 ta xonadon. Bu xonadonlarni qurilishiga birodarlar sadaqa joriya uchun harakat qilib yurgan, pulim bo'lsa o'lganimdan keyin ham ajr borib tursin deyotgan ahli xayrlar bo'lsa, mana o'rni. Xususan Andijondagi sahovat ahlilari, birodarlar, bu omonatdor yigitlarni holidan xabar olish kerak. Bular o'zlari eplab ketyapti-da, sizni qo'lingizdagi pulga, ya'ni bir yaxshilik qurilayotgan bo'lgani uchun ilinib qolsangiz, xursand bo'lasiz. Inshaalloh biz dalolat qilyapmiz, dalolatdan ajr umid qilyapmiz. Muruvvat 20-20 Andijon, buni inshaalloh adreslarini ham qo'yamiz, telefonlarini ham. Xabar olib kelib, shu qurilishda hech yo ikkitasini men qurib beray, bittasini men pulini to'lay deb talamosh qilib oladigan o'rin. Inshaalloh shunda mana shu uylar to qachongacha tursa, nechta yetim shotdan ya'ni uchurma bo'lib chiqqunga qadar saplagan pulingizni ajri mukofotini Alloh taolo 10 darajadan 700 darajagacha, balki undan ham ortiq mukofot qilib beradi. Alloh taolo bu birodarlarimizni qilayotgan ishlariga o'zi barakot bersin. Bular 7 ta edi o'zlari. Hozir mana ko'payib ketishdi xullas. Ko'pchilik hammalarini bir tekis olib qo'yay. Birodarlar. Endi duo qilamiz. Bu ishi boshlagan birodarlarni Alloh taolo qadamlariga sobitlik bersin. Bunaqa uy boshpana qurib uysiz, boshpanasiz turgan birodarlarimizga, go'daklarimizga, beva opalarimizga Alloh taolo ularni sababchi qilib uyli bo'lishlariga Xudo taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Hozir ularning qaramog'ida taxminan 100 ga yaqin xonadonni, to'g'rirog'i xonadoni yo'q ekan, uylari, boshpanasi yo'q. Dastlab o'sha og'ir vaziyatdagi insonlarga bu xonadonlarni qurib topshirishlikda biz bütün sof salomat, xayrli bilan bitirishlarni Xudo taolo nasib qilsin. Amin. Bu xayriyaga hissa qo'shayotgan barcha birodarlarimizni, saqlagan mablag'larini Alloh taolo sadaqa joriya qilsin, xonadonlarni muborak qilsin. Xonadonlarni bitirganda ham kelib, xonadon to'ylarida qatnash barchamizga nasib qilsin. Dunyoda o'zini roziligiga, oxiratda jamoliga musharraf qilsin. Va sallallohu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi. Salomat bo'linglar inshaalloh. Yana ko'rishamiz inshaalloh. Inshaalloh. Allohga omonat bo'linglar. Rahmat. Bizni kuzatganlarga ham alohida tashakkur. Inshaalloh yana ko'rishamiz, yo'lga chiqyapmiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.